Olmani tishlab ko'rmay, uni mazasini tushunish qiyin. Bo'rini boshini silasang, qo'lingni tishlaydi. Ot aylanib qozig'ini topadi. Ot bilan to'ng'iz bir ko'lmakdan suv ichmaydi. Bemaza buzoq podani burg'atadi deb shuni aytishadi-da. Podadan oldin chang chiqarish yaxshi emas. Ho'kizni shoxiga ursang, tuyog'i zirqiraydi. Mushuk tekinga oftobga chiqmaydi. Qush uyasida ko'rganni qiladi, bolam. Ishim bitta, eshagim loydan o'tdi deb qayrilib orqangizga jo'nab qolmaysiz. Yo. E, singlim, tirikchilik toshdan qattiq. Ha, endi mol achchig'i, jon achchig'i. Pulni pul topadi, ketmonni ahmoq chopadi deyishadi. Mehnati tagi rohat deydilar kattalar. Albatta, endi ishlagan ishlaydi. Sukut alomati rizo deganlar. O'ychi o'yini o'ylaguncha tavakkalchi ishini bitiradi deydilar. Bolali uy bozor, bolasiz uy mozor deydilar. Bo'ladigan bola boshidan ma'lum. Onani ko'ni bolada, bolani ko'ni dalada bo'lar ekan, qizim. Ona rozi, Xudo rozi. Onangni ham otangga bepardoz ko'rsatma. Onangni qozi xafa qilsa, dodingni kimga aytasan degan ekan. Odam yoshligida nima eksa, qariganida o'shani o'radi. Birovga choh qazigan o'zi tushadi deb bekorga aytmaydilar. Ha, kelinni kelganda ko'ru, sepini yoyganda ko'r deyishadi. Och uyda qatiq ivimas deganlaridek. Ko'rpangga qarab oyoq uzat deb bekorga aytmaganlar. Uyda chaksa uni yo'g'i tom boshida qo'shtandir. Teng tengi bilan, tezak qopi bilan. Ko'rmaganni ko'rgani qursin deydilar. Osh sig'magan orqangizga loviyani tiqib nima qilasiz? Mayli, zorimiz bor, lekin zo'rimiz yo'q. Qozonga yaqin yurma, na qorasi yuqadi ya. Xo'p degan og'iz yo'q deyishga ham yaraydi. O'q bittani uradi, bolam. So'z esa mingtani. Bo'laman degish el bir-birini botirim deydi. Bo'lmayman degish el bir-birini etini yeydi. Yer sotgan er bo'lmaydi, er kishi yer sotmaydi. Sabr qilsang g'o'ridan holva unur deyishgan mashoyixlar. Sabrni tagi rahmon deydilar. O'zi pishirgan osh aylanib ham, o'rgilib ham ichaversin. Boshingni yesada mard yesin. Oshingni yesada mard yesin. Qari kelsa oshga, yosh kelsa ishga. Voy, omadi kelmagan odamni oshiga pashsha tushadi deb bekorga aytishmagan ekanlar-da. Ham g'arlik, ham pishkarlik deb shuni aytishadi-da. O'g'ri qarisa so'fa, g'ar qarisa G'arlik uyat. O'g'rilik uyat. Tirikchilik ayb emas. Hatto devorniyam qulog'i bor. Bir balosi bo'lmasa, shudgorda quyruq na qilur. Yomonga o'lim yo'q. Aytishadi-yu, odamni tilini suyagi yo'q deb. Haligi eskilar aytishadi-yu, ustoz otangdek ulug' deb. Hisobli do'st ayrilmas degan gap bor, og'ayni. Mashoyixlar yerdan topsang sanab ol deyishgan. Kelay toshni og'ir yo'q, tog'a. Tuhmat qilma, bola. Tuhmat toshi og'ir deydilar. Sulaymon o'ldi-yu, devlar qutulibdi-da, aka. Ikki yorti bir butun degani shuda. Harom odamni puli ham harom deyishadi. Shunay. Yo'l azobi, go'r azobi deb bekorga aytishmagan ekan. Ilgarilari bozor ko'rgan echkidan qo'rq deyishardi. Hozir esa shahar ko'rganidan qo'rqish kerak.